uyida namoz o'quvchi azon aytadimi bir kitobdan masjidda azon aytmasdan namoz o'qish makruh shahardagi xonadonlarda esa azon aytmasdan namoz o'qish makruh emas deb o'qidim shunga izoh bersangiz bismillahir rohmanir rohiym haqiqatan masjidda azon va iqomat yoki ikkisidan biri aytilmay qolishi makruh hisoblanadi chunki azon va iqomatning har biri ta'kidlangan sunnatdir manba fathu bobil inoya kitobi shahardagi uyida namoz o'quvchi namozining adosi jamoat ko'rinishida bo'lishi uchun azon va iqomat bilan o'qiydi agar azon va iqomatni aytmasa ham joiz bo'ladi ibn mas'ud roziyallohu anhu ning mahallada aytilgan azon bizga kifoya qiladi degan gaplari bunga dalil bo'ladi chunki mahalla ahli o'zlariga muazzin tanlagach hukman uning azon aytishi mahalla ahlining azonidek bo'ladi manba hidoya va fathu babil inoya kitoblari uyda namoz o'qiydigan kishi azon va iqomatni tark qilishi o'sha mahallada azon aytilib turgan bo'lsa makruh emas lekin azon va iqomat bilan namoz o'qishi afzal hisoblanadi namozxon bitta bo'lsa ham ko'pchilik bo'lishsa ham farqi yo'q agar o'sha mahallada azon aytilmaydigan bo'lsa azon va iqomatni tark qilish makruh bo'ladi faqat azonni tark qilishi makruh bo'lmaydi iqomatni tark qilsa makruh bo'ladi manba fatovoi hindiya kitobi shuni ham aytish kerakki katta qishloqlar ham shahar hukmiga kiradi demak doim masjidlarda azon aytilib turadigan shahar va mahallalarda yashovchilar uylarida azon va takbirsiz namoz o'qishlari joiz makruh bo'lmaydi lekin azon va takbir aytib o'qisalar afzal bo'ladi savobga erishadilar vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati